Yarasha ish qilmayapsiz lekin jalab. Musur lo'li Necha siz bilan lo'li. Yarasha ish qiling. Qo'toq Ovozi so'rashdan yo'g'on boshqa narsa shunday. bilan shug'ullaning, brat. Ey, manka bilasiz, ovozi shunaqa Yo'q, yo'g'on meni bolalar qo'toq ovoz. so'rayapsiz. Gadayni bolasi senga o'sha qandish ovoz emas. Aksiyada. Erkakda ovoz. Iltimos, bunaqa haqoratomuz so'zlarni ishlatmang. Hozir bo'lmasa musor ovozini chaqirtirib ortib yuboramiz. Qizarib ketdi bu. Voy jalab, uril qilib qo'ydi, jalab, pizdez gap topolmayman endi, qizarib ketdimi deb qo'ydi. Voy jalab. Voy gapur, voy блядь, qanday keldi bu gap xayolingizga? IQ darajangizga qo'tag'im. Artadi sayf qo'ydi. Qo'toqlarcha qochib ketgan bu bratimizga nima deysiz? Bratga qo'toq ham kerak emas, bu bratda o'zini qo'tog'i yo'q-u. Biron qo'tog'iga osilishdan boshqa narsani bilmaydi na. Albatta, o'zida Bilmaydi. qo'toq yo'qligi munosabati bilan u faqatgina qilichdan foydalanmoqda. Iltimos e'tibor qilmang. Talantchik akamiz hozir 69 pozaga ishlayapti. Voy. Ha, o'rtada nafas ham rostlab qo'yadilar. Chunki nafasi qaytib ketishi mumkin. 69 poza oson emas. И, блядь, ketdi. O'zbekistondagi eng arzon UC servisi faqatgina Avazov YouTube kanalida. Bizning YouTube kanalimizga obuna bo'ling hamda eng arzon UC'larni xarid qiling. Iltimos, qo'tog'ingizni og'zimdan oling. Mustafa. Pablo haligacha Jigarim, iltimos o'zingizni ehtiyot qiling. Ikkita shoxim ko'tingizga kirib ketishi mumkin.